Bugun harbiy imtiyozli abituriyentlar va ularning ota-onalari DTM tomonidan imtiyoz bali qo'shib berilmaganidan norozi bo'lib, DTM bosh binosi oldida to'planishdi. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Men ismim Sardor, Namangan viloyatidan kelganman. Men murojaatim O'zbekiston Respublikasi prezidenti hurmatli Shavkat Miromonovichga, hurmatli Shavkat Miromonovich. Bugun biz mana turli viloyatdan kelgan salbalarga huzurda rezervga bo'shatilgan muddatli harbiy xizmatni o'tagan harbiy xizmatchilar bu yerda hammasi. Bizi barchamiz muammosi shundan iboratki, biz qurolli kuchlar safida muddatli harbiy xizmatni o'taganmiz. Xizmat istiqbolidan o'taganimiz uchun bizga mana bunday tavsiyanoma berishgan. Prezident qarori bor. Mana 2012-yil 31-maydagi PT-17-65 sonli qaroriga muvofiq harbiy qism qo'mondonligi tomonidan berilgan tavsiyanoma. Bu tavsiyanomaga ega abituriyent hozirda oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirgan taqdirda o'sha alohida kvota ajratilgan muddatli harbiy xizmatchilar uchun, ya'ni 5% kvota. Shu kvota doirasida berilishadi bular. Endi bu yerda tushunarsiz vaziyat ketyapti hozir. Men misol o'zimdan keltirsam, men Namangan davlat universitetiga hujjat topshirganman. 5% kvota asosida qatnashganman. Fonda armiyaga o'sha kvota doirasida qatnashgan abituriyentlar uchun o'tish bali eng past bal 56.8 bo'lgan. Men mana ko'rib turibsiz 110 ball to'plaganman. Lekin meni talabalikka tavsiya etishmagan. Mana tavsiyanoma, harbiy tavsiyanoma. Bu haqiqiy, hech qanday qalbdagi joyi yo'q. Biz bu borasida o'sha davlat test markaziga, mudofaa vazirligiga juda ko'p murojaat qildik, lekin aniq javob ololmadik. Shu bugun ham mana hozir Qoraqalpog'iston viloyatidan, vodiy viloyatlardan, Farg'ona, men o'zim ham Namangan viloyatidan kelganman, mana shuncha abituriyent mana hammasini ligotasi tasdiqlanmadi. Hammada bir xil shunaqa harbiy tavsiyanoma, buni muddati o'tmagan. Bu prezident qaroriga muvofiq berilgan tavsiyanomani hozir bu yerda tan olishmayapti umuman. Shu masalada yordam berishingizni iltimos qilaman. Mana shuncha abituriyent qo'lida hujjati bilan yetarlicha ball to'plagani sababli unga qaramasdan o'qishga kira olmasdan mana masalasini hal qila olmay yurishibdi. Sharoit yo'q, kela olmaganlarga to'lagan ballar qolsa ko'p qani. Mana ota-onalar ham issiqda uzoq viloyatlardan kelib, issiqda ota-onalar sarson sargardon. Masalani hal qilib berishingizni so'rab qolamiz. Mana yana o'sha muammoimiz borasida nafaqat abituriyentlar, ularning ota-onalari ham uzoq masofadan qadam bosib kelib, mana og'irgarchilik yuzasidan sizlarga mana ma'lumot berib o'tamiz. 500 km man yo'l bosib keldim, mana farzandim xizmatga borib kelgan. Yaxshi xizmatkorlik uchun harbiy tavsiyanoma berilgan, lekin bu inobatga olinmayapti deydi. Bu markaziy test markazi mudofaa vazirligiga yuklayapti, mudofaa vazirligi esa markaziy test davlat test markaziga jo'natyapti. Buni endi bir hal qilish yo'lini izlab ko'rish kerak. Ularga hamma sarson, ichkarida bir xil gap ketyapti. Hamma sarson sargardon bor. Mana shuncha bolaman. Mana Nukusdagi ham bolalar bor, Qoraqalpog'istondagi ham bolalar bor, Xorazmdan bolalar bor. Bularning bir masalasini ko'rib chiqish kerak. Bular vatan uchun xizmat qilgan, yaxshi xizmat qilganligi uchun bularga harbiy tavsiyanoma berilgan. Albatta, albatta. Mana shu masalani ko'rib chiqish kerak deb o'ylayman. Kirganda sizga nima deydi? Ichkariga kirganda aytishyapti. Biz masalan bu masala bo'yicha sizga axborot bera olmaymiz, hal qila olmaymiz. Buni shu ichki ishlar tegishli organlar bizga bermaganligi uchun biz shu narsani biz hal qila olganimiz yo'q deyapti. Tegishli organlar bu muassasaga jo'natishadi. Bu muammoni ular hal qilib bera olmasa kerak. Sababi bular jo'natgan ro'yxat bo'yicha ular tavsiyanoma haqiqatda berilmagandi deyapti. Bular bir-biriga yuklab butun sarsongachilik hozir bo'ldi. Abituriyent aydi yo'qku bu yerda. Bu yerda ishtirokangiz abituriyentlar aydi. Bo'yaga. Bular hammasi xizmatga olgan yigitlar. Berilgan imtiyozni olish uchun ham endi ekzamen topshirgan, xizmat qilgan, yaxshi huquqli haligilarga askarlarga imtiyoz berilgan. Mana berilgan ro'yxat, qaror. Bular ro'yxat berilmadi deydi. Berilgan mana 684-nomer qaror bilan. Gapiring, siz bilasizki nima degani? Mana shu qaror mana 14-avgust kuni berilgan bularga davlat test markaziga. O'shanga qarab bizni shaxsiy kabinetda imtiyozga ega mana shu abituriyent deb chiqarib qo'ygan. O'tgan safar dushanba kuni kelganimizda bir haftada shaxsiy kabinetingizda shakllantirib beramiz degan. Mana bir hafta o'tyapti. Biz yana Xorazmdan mashhur kelib turibmiz.
Yana avvalgarchilik. Sarsongarchilik. Sarsongarchilik bo'lib turibdi. Mana ota-onalar ham shu yerda. Mana qonuniy yechim topishimiz, iltimos qilamiz bu masalaga. Mana shuncha odam og'ir. Mana O'zbekistonda haqiqat bormi o'zi? Shuncha avvalgarchilik. Adolat istab kelgan hammamiz. Kerak bo'lmi? Harbiy tavsiyanoma tasdiqlash